Ajin qo'ng'iroq qildimi? Qayerdan bilding? Ajin qo'ng'iroq qilganda yuz ifodang o'zgarib qoladi. Qanday bo'ladi? Seni esa mush solinglar deb turadi doim. Kitob yozishni o'rniga qayerda aylanib yuribsan, a? Ayolim rolini o'ynayotgan bo'lsang, eshik parolini o'zgartiraman. Azizim, sherik deganing kim? Bilishingni keragi yo'q. Mayli, o'zim qarayman. Xo'p. Nima, kitob yoqib qoldimi? Endi uyingga bor. Ay, uyimni o'zi yo'q-ku. Mensiz sen ham o'lib qolishing mumkin. Senga ham juft kerak-ku.